Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, подписчик lar, o'rtoqlar. Mana yangi turdagi apparatimiz keldi. Xudo xohlasa, bu apparat bilan hayvonlarga to'g'ri diagnoz qo'yish, УЗИ tekshiruvi, qoramol, it, pishiq, qo'y, xudo xohlasa, shularni УЗИ qilamiz. И mana yangi turdagi УЗИ apparat Haysing. Xudo xohlasa, очки lari bilan bu очки mana hamda tez hamda sifatli veterinariya diagnostika qo'yishga yordam beradi bu очки larimiz. Xudo xohlasa, mana yoqamiz. Xudo xohlasa, bu ishlash jarayonini layk bosib, qo'llab quvvatlab tursangizlar, nasib etsa, ko'rsatamiz. Joningiz va molingiz omon bo'lsin.